kiyim-kechak ishlab chiqarish sanoati Britaniya iqtisodi uchun yiliga 42 milliard dollar olib keladi. Ammo uning atrof muhit uchun yetkazayotgan zarari anchayin yuqori. Bir yilda jahon bo'ylab havoga chiqarilayotgan zararli issiqxona gazlarining 10% to'qimachilik sanoatiga to'g'ri keladi. Bu samolyot va kemalar birgalikda yetkazayotgan zarardan ham ko'proq. Suvlarning 20% aynan shu sanoat tufayli ifloslanadi. Muammoga yechim topish uchun chiqindilardan kiyim ishlab chiqish yo'llari ko'rib chiqilmoqda. Bu yo'nalishda qator universitetlarda izlanishlar olib borilayotir. York universitetida esa bu jarayonni ancha pishitib ham qo'yishdi. Ular chiqindilarni kimyoviy yo'lda qayta ishlab, tabiiy toladan qilingan matoga aylantirishmoqda. Daladan kelgan va qog'oz sochiqlar dohil maishiy chiqindilar maydalanib, pasta holatiga keltiriladi. Unga fermentlar qo'shilib, shakarga yaqinlashtiriladi. Keyin u tsellyulozaga aylantiriladi. Shundan so'ng uni kesib, tozalab, quritib, oxir-oqibat siz u biz sotib olishimiz mumkin bo'lgan libosga aylantirilib, do'konlarga jo'natiladi. Bu juda ajoyib jarayon, chunki bu yillik mehnatimiz samarasi. Umidim shuki, yaqin orada odatiy kiyimlardan voz kechib, chiqindidan qilingan liboslarni kiya boshlasak. Mana bu narsalar hozircha matoga o'xshamayotgandir. Ammo Cranfield universitetidan olimlar bu tsellyulozani tabiatga zarar yetkazmaydigan jarayon orqali tolaga aylantirmoqdalar. Buni quritsak, mato to'qish mumkin bo'lgan tolaga aylanadi. Bu matoni keyin kiyim-kechak va ular uchun lozim boshqa narsalarni yaratishda ishlatsa bo'ladi. Bu kabi loyihalar hali dastlabki bosqichda. Ammo yaqin kelajakda bugungi chiqindi kelgusi mavsumning bashang kiyimiga aylanadi.